Sirdaryo viloyatidagi shaxmat ixlosmandlari yana bir turnir orqali o'z imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishdi. Turnir professionallar hamda havaskorlar o'rtasida tashkil etilib, g'oliblar munosib rag'batga ega bo'ldi. Jarayonlar xususida muxbirimiz xabar qiladi. Aytish kerakki, Sirdaryoda aql gimnastikasi hisoblangan shaxmatga qiziquvchi yigit-qizlar safi kun sayin kengayib bormoqda. Mazkur turnir ham 200 nafardan ziyodroq yoshlarni bir joyga jamladi. Hozirda eng ko'p qiziquvchilar 14 yoshgacha va 14 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan ishtirokchilar ko'pchilikni tashkil qilmoqda. Va bundan tashqari hozirda Sirdaryo yoshlar texnoparkida movie time va boshqa bir qancha tadbirlar bo'lib, ularni yoshlarni o'z ichiga qamrab olgan. Turnir 2 guruhda o'tkazildi. 7 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan shaxmat ixlosmandlari 2 yosh toifasida g'oliblik uchun bor intellektual salohiyatlarini safarbar etdilar. 14 yoshdan 25 yosh o'rtasida qizlar o'rtasida qatnashdim. Raqiblarim juda kuchli. Ularni mag'lub etib, birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Mahorat egalari Yoshlar Texnoparki, Sirdaryo viloyati shaxmat federatsiyasi va Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashi tomonidan munosib taqdirlanishdi. Nigora Imomqulova, Xo'jakeldi Safarov, Sirdaryo Yoshlar.